Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurlarına Anas ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Üç taife kişi geldi. Ular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ibadetleri hakkında, kullik amelleri hakkında soruştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kunduzi ve keçesi ibadetlerini aytib bergenide ular aytdı ki: "Ayna nahnu minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem? Qad ghafara lahu ma taqaddama min zambihi ve ma ta'akhkhar." Rasulullah qaydalaru biz qaydamiz. U zotni o'tgan va keyingi gunohlari kechirilgan. Biz esa gunohkor bandamiz dedi de ulardan biri aytdi ki: "Ana fa inni usolli al-layla abadan" dedi. Men har kunimni o'lgunimcha kechasini namoz o'qib o'tkazaman dedi. Ikkinchisi esa men dedi as-sawmu dahr va la uftir. Men umrimni oxirigacha biror bir kunim yo'qki roza tutmasam, umrimni oxirigacha har kunim roza bilan o'tkazaman dedi. Va uchinchisi aytdiki ana atazilu nisa fa la tazawwaju abadan. Men hech qachon oila qurmayman. Uylanmayman. Yolg'iz o'taman. Chunki oila qursam ibodatlarimga to'sqin bo'ladi degan ma'noda gapirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bu uchta insonning fikri aytilganida nihoyatda g'azablandilar-da antumul lazina qultum kaza va kaza sizlar shunaqa dedinglarmi? Ular ha shunday dedik dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: "Ama vallohi inni la akhshaakum lillah." Allohga qasamki, hammangizdan ko'ra men Allohdan qo'rquvchiroqman. Men taqvoliroqman. Shunday ekan, bilib qo'yinglar. Ana asumu va uftir. Men roza ham tutaman, lekin ba'zi kunlarim rozasiz ham o'tadi. Va usolli va arqat. Kechani ba'zida namoz bilan ham o'qiyman, lekin dam ham olaman. Va atazawwaju an-nisa, uylanaman ham. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Kimda kim mani sunnatimdan yuz o'girsa, bosh tortsa, u mani ummatim emas deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dakka berdilar. Demak azizlar, uylanmaslik go'yoki dinni amri emas. Bir inson uylanmayotgan bo'lsa, uni o'zi ishidir. Lekin dinimiz amal qiling degan, uylansam amal qila olmayman deyishlik bu Rasulullohning sunnatlariga zid. Rasululloh bir kun o'qib, bir kun o'qimagan bo'lsalar, o'zat payg'ambar bo'lganda bizni haqqimiz yo'q deb har kuni kechasi ibodat bilan o'tkazaman deyotgan inson o'zini taqvodor demasin. Chunki u Rasulullohdan taqvodor bo'lishi mumkinmi? Rasulullohdan ham ko'p Xudodan qo'rqishi mumkinmi? Zinhor va zinhor. Demak, u o'ziga dinni, islomni og'ir qilib olayotgan bo'ladi. So'zim xotimasida hatto Qur'on o'qishda ham chegara borligiga ishora qilib Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam "Iqra'ul Qur'ona va la taghlu fihi" dedilar. Qur'onni o'qinglar, lekin g'uluvga ketmanglar dedilar. Hadisda g'uluvga ketmaslik birinchisi, o'sha lafzlarida, harflarida, qiroatida g'uluvga ketmaslik bo'lsa, ikkinchi bir ma'noda faqat Qur'on qiroatini qilib boshqa amallar qolib ketmasin degan ma'noda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Tasavvur qiling, bir inson "Men Qur'onga muhabbatliman" deb ertalabdan kechgacha Qur'on o'qsa-yu, oilasida bolasi och bo'lsa, ayoli bemor bo'lsa, "Yo, men Qur'on o'qiyman, o'zingizlarni, aravalaringizni o'zingizlar tortinglar" desa, shu islom bo'ladimi? Shu din bo'ladimi? Yo'q. Qur'onni ham o'z vaqtida o'qish kerak. Boshqa tasbih zikrotlarni ham o'z vaqtida qilish kerak va uning gardanida bo'lgan farzandlarning nafaqasini ham o'z o'rnida qilish kerak. Chunki nafaqa uchun harakat ham ibodat hisoblanadi.